Assalomu alaykum. Kun.uz'ning YouTube'dagi kanali muxlislari eng muhim va qiziqarli xabarlarni taqdim etishda davom etamiz. 19-aprelda Rossiyaning Volgograd shahri yaqinidagi ekin maydonida 2-jahon urushi vaqtidagi snaryadni topib olgan o'zbekistonlik qishloq xo'jaligi ishchisi snaryadning portlashi oqibatida halok bo'ldi. Bu haqda Volgograd viloyati tergov boshqarmasining Gorodishensk tumani tergov bo'limi boshlig'i Mikhail Svirkunov ma'lum qildi. 1996-yilda tug'ilgan o'zbekistonlik mehnat muhojiri Gorodishensk tumanidagi Karpovka qishlog'ida 2-jahon urushi vaqtiga mansub o'q-dorining portlashi oqibatida halok bo'ldi. Portlovchi moddalar bo'yicha mutaxassislarning dastlabki ma'lumotlariga ko'ra, snaryad Germaniyada ishlab chiqarilgan bo'lgan. Ishchi snaryadni dalada topib olgan va uni bo'laklashga qaror qilgan. Buning oqibatida portlash yuz bergan. Ishchi olingan jarohatlar halok bo'lgan. Ushbu holat yuzasidan tergovgacha tekshiruv boshlangan, uning natijasiga ko'ra protsessual qaror qabul qilinadi, deya ma'lum qildi Svirkunov. Gorodishensk tumani Volgograddan g'arbroqda joylashgan va bu hududda 2-jahon urushi vaqtida Stalingrad uchun qaqshatqich janglar ketgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shu manzilda kelasi sonlarda ko'rishguncha deymiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.